Maksadımız, tibbiyotda dolzarb bo'lgan mavzularni chet el sara adabiyotlaridan foydalangan holda ona tilimizda tomoshabinlarga yetkazishdan va shu orqali o'zbek tibbiyoti rivojiga salmoqli bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shishdan iborat. Assalomu alaykum do'stlar, bugungi video darsda gastrit klinikasi, diagnostikasi hamda davolash to'g'risida gaplashib o'tamiz. Ushbu video mavzuning demo versiyasi hisoblanadi, ya'ni mavzuning qisqacha mazmuni. Rahmat kurslarda asosiy manbalar, ya'ni kursimiz doirasiga berib o'tiladi hamda ularda mavzuning to'laqonli klinikasi mexanizmlari bilan tushuntiriladi. Masalan, sizlarga oddiy qilib 3 minutlik, hozir 3 minut, 5 minutlik demo versiya videolarimizni asl formati o'zi yarim soat 40 minut davomiylikka ega. Masalan, sizlarga shish kelib chiqadi-yo'mi? Lekin u mavzuda biz shishni qanday kelib chiqishini to'laqonli aytib o'tamiz. Ya'ni mavzular bir-biriga chambarchas bog'liq. Oldingi mavzularda aytib ketganmiz va buni kurs doirasida demak o'quvchilardan har doim talab qilinadi. Oldingi mavzular bilan birgalikda tushunib o'rganish. Bu yerda esa qisqacha nima deydi? Ko'pchilik hozir uzun-uzun videolarni ko'rgisi kelmaydi. Qisqa-qisqa narsalarga tez-tez odam hozirgi zamonda, informatsion zamonda diqqat tez buziladi. Uzun videolarni ko'rmaysiz, sababli videomiz demo versiya. Shuni tushunib olinglar. Bunda qisqacha biz mavzuni nima o'tishimizni ko'rsatib beramiz, lekin uni mexanizmlarini kurslarda o'tamiz. Demak, endi mavzuga kiramiz. Gastrit klinikasi nima bilan namoyon bo'ladi? Bu epigastral sohada og'riqlar, izjoga, tashnota, ruvota, ya'ni o'zbekchasi nima edi? Jig'ildon qaynashi, kekirish, og'riqlar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Kasallik diagnostikasiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda bemordan to'laqonli diagnoz olishimiz uchun anamnez yig'ishimiz kerak. Ya'ni bu og'riqlar qachon paydo bo'ldi, qachondan beri kuzatiladi, kunni qaysi qismida, ovqatlanganda necha soat o'tgandan keyin, hamda qanday dori vositalarini qabul qilgan, undan oldin shifokorga borganmi, yo'qmi, qanday kasalliklar o'tkazgan, yallig'lanish kasalliklarini o'tkazgan bo'lsa, qanday dori vositalar qabul qilgan, bu juda muhim, chunki MPVS, glukokortikosteroid kabi dori vositalar natijasida ham gastrit yuzaga kelishi mumkin. Endi qo'shimcha metodlardan biz laborator hamda instrumental metodlardan foydalanamiz. Demak, laborator metodlardan asosiy metodlarimiz bu qonni umumiy analizi, sidik umumiy analizi, qonni biokimyoviy analizi hamda kaprogramma hisoblanadi. Ureaza nafas testi orqali biz bemorda Helicobacter pylori bor yo'qligini aniqlashimiz mumkin, chunki Helicobacter pylorida o'tgan darslarimiz aytib o'tgandek ureaza fermenti mavjud ekan. Qo'shimcha metodlardan PCR'dan foydalanishimiz mumkin, antitanalar bor yo'qligini, ya'ni ichki faktorga nisbatan, portal hujayralarga nisbatan antitanalar yoki Helicobacter pylori nisbatan sintezlangan antitanalar. Agar autoimmun atrofik gastrit bilan kechuvchi gastrit bo'lsa, bu holatda B12 defitsitini ham kuzatishimiz mumkin. Serologik biopsiyada biz jarayon qaysi qismda kechayotganligini, ya'ni korpusdan, fundusdan bilishimiz mumkin. Bunda biz pepsinogen birdan foydalanamiz. Normalda uning miqdori 30-160 mg taqsim litr hisoblanadi va 25'ten kamayishi o'sma rivojlanish riski hisoblanadi. Qachonki demak korpus qismida atrofiya bo'lsa, pepsinogen bir miqdor kamaygan. Chunki asosiy qismi demak korpusda joylashgan asos hujayralardan sintezlanadi. Shu sababli atrofiya bo'lsa, uni miqdor kamayganligini kuzatamiz. Bundan tashqari biz bazal gastrit 17 dan foydalanishimiz mumkin. Antral qismida atrofiya bo'layotgan bo'lsa, uni miqdori kamayadi. Chunki G hujayralar gastrin ishlab chiqarilishi aynan ko'p miqdorda lokalizatsiyasi antral qismida joylashgan. Shu sababli antral qismida atrofiya bo'lsa kamaygan, a korpus qismida bo'layotgan bo'lsa miqdori oshganligini kuzatamiz. Bu videolarni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Kanalimiz rivoji bir-biridan manfaatli videolar to'xtovsiz ravishda chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishni
hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Sizning like'laringiz va izohlaringiz lavhalarimizni ko'pchilikka yetib borishiga xizmat qiladi. Sizning sarflagan bir necha soniyangiz nafaqat kanalimiz, balki tibbiyotimiz rivoji uchun qo'shgan ulkan hissangiz bo'lishi mumkin. Instrumental metodlardan asosiy metod bu FGDS hisoblanadi. Bunda oshqozon bo'shlig'i shilliq pardaga demak baho berishimiz mumkin. U yerdagi o'zgarishlar eroziv tipdagimi yoki yara bor bo'lsa yara qayerda lokalizatsiyalangani ko'rishimiz mumkin yoki sfinkterlar faoliyatini ham bilishimiz mumkin. Qo'shimcha metodlardan rentgen hamda intragastral pH. pH orqali qanday tipdagi gastrit, ya'ni giperatsitmi, hipoatsitmi bilishimiz mumkin. Davolashga keladigan bo'lsak, etiotrop terapiya bu asosiy ichalik omilga qaratilgan. Agar bu bakteriya bo'laydigan bo'lsa, demak biz antibiotik terapiya o'tkazamiz. Patogenetik davo bu holatda demak prokinetik aktivligi, ya'ni motor aktivligini oshiruvchi dori vositalarini beramiz. Simptomatik terapiya bu og'riq bo'ladigan bo'lsa, og'riq qoldiruvchilar, qusish, qayt qilish, jig'ildon qaynash bo'lsa, shunga qarshi dorilarni berishimiz mumkin. Endi dorilar guruhiga to'xtaladigan bo'lsak, giperatsit, gastrit bo'ladigan bo'lsa, biz sekretolitiklardan foydalanamiz. Bulardan misol H2 gistamin blokatorlar, tidin qo'shimchasi bilan tugovchi dori vositalaridan, rantidin, famotidindan foydalanishimiz mumkin. Bundan tashqari, asosiy dorilardan biri yana proton pompa inhibitor, bularga misol qilib amiprazol hamda pantoprazolni aytishimiz mumkin. Keng guruh dorisi bu M xilini blokatorlar, bularga misol qilib gastratsepinni aytamiz. Keyingi antatsitlar, bular kislotalikni neytrallovchi dori vositalar hisoblanadi. Bular ko'pincha og'riq bo'lganda, ya'ni gastrit, giperatsit bilan kechuvchi gastrit hamda undan da ko'proq yazvalarda qo'llashimiz mumkin. Misol qilib almagenni hamda maloks aytishimiz mumkin. Bular demak asosiy tarkibi alyuminiy gidroksid bo'lib, o'sha yara ustuni demak gelsmon shaklida qoplab olish vazifasini bajaradi. Gastroprotektorlar oshqozonni himoya qiluvchilar, bularga misol qilib denol, misoprostol aytishimiz mumkin. Agar etiologik omil Helicobacter pylori bo'ladigan bo'lsa, biz bu holatda antibiotik terapiyadan foydalanamiz. Va metronidazol, tetratsiklin, klorhidramitsin, amoksisilin dori vositalaridan foydalanishimiz mumkin.